Assalomu alaykum. Sifatli, yog'siz, mazali baliq topolmayapsizmi? Topganingizda ham qovurishda xatoliklar bo'layotgan bo'lsa, videoni saqlab qo'yib oxirigacha ko'rsanglar, hammasini ko'rsataman. Sizlarga tavsiya qilishdan oldin o'zim kelib baliq tutib, sharoitni ko'rib, baliq pishirib ko'rdim. Oilaviy, do'stlar bilan kelib, ko'p baliq ushlab, maza qilib dam oladigan joy ekan. Videoni boshidagi qovurilish uchun tutilgan baliqni omadi bor ekan, qochib ketdi. Yaxshi ham bu ko'lda baliq ko'p. 1 soatda 7 ta baliq ushladim. Ichidan o'zimga yoqqanini tanlab, baliq qovurishni boshladim. Baliqni tozalab olganimizdan so'ng ko'rsatilgandek qilib tepa tomondan ikkiga ajratib olamiz. Shunda qiltinonlarning yo'nalishi ko'rinib turadi. Yo'nalish bo'ylab kessanglar, baliq yeganda tozalashga ancha oson bo'ladi. Baliqlarni bo'lib olgandan so'ng qozonga baliq ko'madigan darajada yog' solib qizdirib qo'yamiz. Yog'imiz qiziguncha ushbu joyi обзор qilib beraman. Baliqlarni sifatliligini asosiy sababi maxsus alirako yemida boqishar ekan. O'zligini oshxonaligi ham bor, faqat baliq tutgan emas, shunaqa manzarada o'tirib, kilosini 90 ming so'mdan yesanglar ham bo'ladi. Baliqni tuzlab aralashtirmaymiz, ustini ho'llab olib bir tekisda tuz sepib chiqamiz. Shunda shirasi chiqib ketmaydi. Ko'rib turganingizdek, yog'ni tekshirish uchun baliqni tekkizib ko'ramiz. Shunaqa yog'i usti qizigan bo'lsa, baliqlarni solib qovurishni boshlaymiz. Baliqni yog'ga solganimizdan so'ng olovni pasaytirib, baliqni katta kichikligiga qarab 3 daqiqadan 5 daqiqagacha tegmaymiz. Shunda baliq usti qotib oladi. Ko'rib turganingizdek, aylantirganda ham bo'linib ketmaydi. Aylantirganingizdan keyin 2 daqiqadan keyin suzib olasiz. Shunda ustilari tillarang bo'lib, ichlari qurib qolmasdan qarsildoq bo'lib chiqadi. Hamma baliq ham bunaqa tillarang bo'lib chiqavermaydi. Tirik holatda yetkazib berish xizmatligi ham bor. Manzil va to'liq ma'lumotni pastda yozib qoldiraman. Videoni baliqchi va baliqni yaxshi ko'radigan yaqinlaringizga jo'natib qo'ying. Foydali bo'lgan bo'lsa, bitta layk ayamasangiz, xursand bo'laman.